Assalomu alaykum, do'stlar, assalomu alaykum. Bugungi videomizda sizlar bilan birgalikda Instagramga postlarni to'g'ri joylashtirishni o'rganamiz. Reelsni qanday qilib ko'proq просмотр yeydigan qilib. Instagramimizga kiramiz, plyus belgichasini bosamiz, kerakli Reelsni tanlaymiz. Keyingi mana bu hashtagsni ustiga bitta bosamiz. Men video описания sida kerakli kalit so'zlar, keywords, to'g'ri описания ni qoldirganman. Shuni qo'yishimiz kerak bo'ladi hozir. Hozircha videoni endi to'xtatib turaman. Video yuklab bo'lingandan so'ng hozir 7:47, 7:57 da video statistikasini ko'ramiz. Demak, do'stlar, mana soat 7:58 bo'libdi. Videomizdan просмотр i buncha vaqt ichida yegan statistikasi 150 donani tashkil etgan. Bu hali to'liq tugallangani yo'q. Agarda sizga video yoqqan bo'lsa, layk bosib, obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Aytgancha, videomizga qo'ygan описания miz YouTube videoning описания sida joylashgan bo'ladi.